Assalomu alaykum hammaga. Bugun sizlar bilan patnis kabobi tayyorlaymiz turk taomlaridan. Birinchi bo'lib dumbani mayda qilib olishimiz kerak. Pichoq bilan chopamiz uni uchun. Qiyma maydalab olamiz. Uni ham iloji boricha mayda qilib chopish kerak. Piyozimizni to'g'rab olamiz. Hamma masalliqni mayda to'g'raladi. Qizil qalampir olib, ichlarini tozalab to'g'rab olishimiz kerak. Yashil qalampir ham ichlarini tozalab to'g'rab olamiz. Xolisdagi achchig'ini ishlatsangiz bo'ladi. Bolgarskiy ishlatsangiz ham bo'ladi. Yashillikdan ukrop kashnat ishlatamiz. Hammasini to'g'rab, yana bir sira chopib tashlashimiz kerak bo'ladi. Yaxshilab maydalab chopib tashagandan keyin qiyma bilan qo'shib yana bir marta chopib yuboramiz hammasini. Bir tekis aralashib ketish kerak hammasi. Ziravorlarni qo'shamiz. Birinchi bo'lib qatiq qo'shamiz. 2 osh qoshiq qatiq ketadi. Kashin churug'i. Guruch qo'shamiz. Jambil quritilgani. Tuz qo'shamiz. Va zira qo'shamiz. Yaxshilab xamir qorganda aralashtirib tashlaymiz masalig'imizni. Kartoshka artib, pare-pare qilib to'g'rab olamiz. Patnisimizga yoyib olamiz. Shishali idishli bo'lmasa, listda pishirsangiz ham bo'ladi. Kartoshkani ustiga go'shtni yaxshilab yoyib olamiz. Bu pishganida yig'ilib qoladi, o'shaning uchun yaxshilab chetlariga chiqarib-chiqarib yoyib qo'yish kerak go'shtni. Ustini xohlaganingizcha bezatasizlar, asosan pomidor bilan qalampir ishlatiladi bezatishga. Duxovkani oldindan qizdirib qo'yamiz 200 darajaga. Qizigan duxovkaga 45 minutga qo'yamiz. Qirg'ishmatdan keyin taomimiz tayyor bo'ladi. Chiqarib issiqligida dasturxonda oila a'zolaringizga tortib qilsangiz bo'ladi. O'ylaymanki, bu video ham sizlarga foydali bo'ldi deb. Keyingi videolarda ko'rishguncha Allohga omonat bo'linglar.